أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Sure Nisa'nınki 104. ayeti keptimiz. Oldingi oyatda Alloh taolo shu dushman bilan urushayotgan holatdami namozni joyida o'qishga, shu salotul xavf oltida o'qishga, shundoqla shu holatdami nihoyatda diqqat bilan dushmandan hazaraydigan holatda turishga buyurgan mazmundagi oyatlarni o'qib o'tgandik. Bugun shu mazmundagi davomi 104. oyat shu mazmundagi davom ekan. ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. Düşmanның арқысынан қуалашқа сұсылық қылмаңлар. Әгер сілер қиналсаңлар, оларымы құдды сілерге оқшаш қиналды. Сілер ула үміт қылмайдыған нәрсіні, яғни шейіт болышыны, савапны вә ғалбіні Аллахтың үміт қылысылар. Allah hemmini bilgüçüdür, hikmet bilen iş kılgıçıdır. Yani bu ayet kandık ahvalası nazil boğan dese, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Süfyan ve onun emrahlarını izlep bir kanç sahabilerini evetken çağdı deydi. Lemma reca'u min Uhud feşekû şekâvul cerahat. Ular şu Uhud'dan kayıtka vakitte özlerdeki cerahatlerini şikayet kılgan deydi. Bizim işlerimiz jarohatlanib ketdik, dushman bizga ig'ir talafot yetkazdi degandek shikoyat qilgan chog'da Alloh taolo shunday deganki mana vala tahinu, yana ojizlashib qolmanglar. Kofir qavmlarni izlashda, ularni talab qilishda, ularni keyindan qo'g'lashda ojizlik qilmanglar. Yana ashlar bilan urush qilish uchun ojiz bo'lib qolmanglar. In takunu ta'lamuna, agar sizlar jarohatninki ilmini his qilsanglar, ularni ya'lamuna kama ta'lamun. Ularni sizlar jarohatlanganga o'xshash ularni jarohatlandi. Fala tajbunu an qitalihim. Shunashqa ular bilan urush qilishni hargiz qo'rqib qolmanglar. Va tarjuna minallohi ma la yarjun. Degan endi ay dushman jarohatlansa uningga savob bo'lmaydi. Lekin sizlar jarohatlansalarmi, shu jihodinglar, Alloh yo'lidagi shu ixlosinglar bilan o kafir qavm ümit qilmaydigan narsani sizlar ümit qilasizlar. Sizlar shu yordam, Alloh tarafdan kelgan nusratni va shu jarohatlanganlik qarta kelgan savob ajrni shuni ümit qilasizlar. Endi jarohatlangan bo'lsangiz sizlarga nisbatan savob bor, shuni ajr bor. Fa antum taziduna alayhim bidalika. Sizlar ziyoda bo'lasizlar ularga oshning bilan, ya'ni savobni ümit qilganlik bilan. Fayanbaghi an takunu argaba minhum fihi. Shunga loyiq bo'lsizlarning ulardan bakrak qiziqchi bo'lishinglar shu jihad qilishga. Va kanallohu aliman hakima. Alloh taolo hamma narsani bilib turuvchidir, o'zining qilmishida hikmat bilan ish qiluvchi zotdir. Xo'sh, bu oyat tugadi. Endi o'qilgan oyatlarimiz haq deb turish, qandoqla holatda bo'lishdan qat'iy nazar haqni izlashning muhimligi to'g'risida ekan. سرق طعمة بن أبيرق درعا وخبأها عند يهودي. Tu'ma ibn Ubayriq degan kishi bir qalqonni o'g'irlab, uni bir Yahudiyning yoniga yo'shirib qo'ygan edi. Keyin bu qalqon shu Yahudiyning yonidan tepildi. Endi Tu'ma degan kishi bu qalqonni shu Yahudi o'g'irlab olgan deb uningga tuhmat otdi. Va halafa annahu ma saraqaha. Va o'zi o'g'irlamaganligiga qarata qasam ichdi. Shundan uning qavmi, shu Tu'maning qavmi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den shu Tu'ma haqida bir jidallashni so'rdi deydi. Uni oqlashni. Tu'maninki bu pok kishi deb uni bir oqlab, jinoyatini oqlab qo'ygan bo'lsalar deb shuna bir so'rabdi.
Lekin bu Tu'ma degan kishi munofiqlarning qatorida edi debdi sharhida. Shuni qarata Alloh taolo bu oyat nozil qilgan deydi. Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqq litahkuma baynan nasi bima arakalloh va la takun lil kha'inina khasima. Haqiqatan biz sana kitobni, ya'ni Qur'onni nozil qildik haq bilan. Ya'ni haq bilan bo'lgan kitobni emas, bil haqqi mutaalliqun bi anzalna. Bil haqqidagi harf jar majrur anzalna mutaalliq deydi. Yani sana Kur'an'ı haq bilan nazil qildik demoqchi. Kishilarning orasida hukm qilishing uchun ıı, kishilar orasida Allohning ko'rsatgani bo'yicha hukm qilsin deb sana haqiqatan haq kitobni nazil qildik. Xoinlarning tarafini olmagin. Vala arakalloh degan allamakalloh degan bo'lgan. Lil xoinin degan tu'maga o'xshash ashna xoinlarningki tarafdori bo'lmagin. Xasima degan ashna xoinlarning borasida jidallashadigan, ashlarning tarafini olgan kishi bo'lmagan. Vestagfirulloh. Allohdan mag'firat talab qilgin. Nima qartarsa mimma hamamta bihi. Sen shu maqsad qilgan, ko'nglingda o'ylagan ish qartami Allohdan mag'firat talab qilgin. Yani shu xoinlar, shu Alloh oyat nozil qilishdan burun shu kishilarningki tarafini olsam bo'ladimi degandek bir o'y paydo bo'lib qolish mumkin endi Rasulullohga. Shuning qarta Alloh taolo mag'firat talab qilgan deb o'rdi. Innalloha kana g'afurur rahima. Haqiqatan Alloh taolo mag'firat qiluvchi va rahim qiluvchi zotdir. Xo'sh, endi vala tujadil anil ladina yaxtanuna anfusahum. Innalloha la yuhibbu man kana xawwanan athima. Alloh gunoh qilish bilan o'zlariga xiyonat qiluvchilarning tarafini olmag'in. Xiyonatga odatlangan, gunohga cho'mgan kishini Alloh haqiqatan do'st tutmaydi. Ular xiyonatlarni insonlardan xijil bo'lib yushiradi. Allohdan xijil bo'lib yushirmaydi. Ular Alloh rozi bo'lmaydigan so'zni, ya'ni bo'xton chaplash, yolg'on guvohlik berish va yolg'on qasamni planlagan chog'da Alloh ular bilan birga edi. Ya'ni ularning ahvolini bilib turadi. So'zini anglab turadi. Ularning qilmishlarini Alloh tamoman bilguchidir. Yaxtanuna anfusahum degan o'zlariga xiyonat qiluvchilar. Ular kimlar desa, gunoh masiyatlarni qilish bilan o'zlariga xiyonat qilganlarning tarafini olmag'in. Chunki ularning xiyonat qilganligining vaboli o'zlariga qaytadi. Haqiqatan Alloh taolo yaxshi ko'rmaydi xiyonat qilgan kishini. Xavvana degan katiril xiyona. Nəhayət ko'p xiyonat qiluvchini. Fima degan gunohkor. O'sha kishini yaxshi ko'rmaydi. Ya'ni uni jazolaydi demoqchi. Yastaghfuna ular shu xiyonat qiluvchilar. Tu'ma bayatimiz o'qib bitgan Tu'ma degan munofiq kishining va uning qavmi hayo qilib yushirdi kishilardan. Kishilarni yushirindi. Va la yastaghfuna minalloh. Ular Allohdan hayo qilmaydi. Allohdan qo'rqmaydi demoqchi ekan. Allohdan hayo qilmaydi. Allohdan yushirmaydi. Ular yushirdik deb u haqincha maxfiy qismi Alloh uni ko'rib turdi. Ya'ni Allohdan yushirmaydi degan shu Allohdan qo'rqib shu ishni tark etmaydi demoqchida. Va huwa ma'ahum. Halbuki Alloh ular bilan birgadir. Ya'ni Alloh o'zining ilmi bilan ashlar bilan birga edi demoqchi. Ashlarning ahvolini bilib turadi. Qaysi vaqtda desa, id yubayyituna ma la yarda min al-qawl. Yushirdi ular Alloh rozi bo'lmaydigan so'zni shu ko'ngillarda yushirgan vaqtda Alloh ularni bilib turadi. Min azmihim ala al-halifi ala nafis sariqa va ramyil yahudi biha. O'g'irlik jinoyatini o'zidan yiroq qilish va yahudiyga shu jinoyatni otish qarta qasam qilishni maqsad qilgan vaqtda maqsad qilishdan iborat shunda Alloh rozi bo'lmaydigan so'zni ko'ngliga yushirgan vaqtda Alloh ular bilan birga edi. Va kanallohu bima ya'maluna muhita. Alloh taolo ular qilgan ishning hammani bilib turg'uchidir. Ihata deganda hamma tarafdan Alloh mukammal bilib turg'uchi demoqchi. Ha antum haula'i jadaltum anhum.
fil hayati dünya. Sizler yani bu Tu'ma'nın kavmiga hitap deydi. Ularning haqida shu Tu'ma va uning bola chaqalari haqida bu dunyo hayotida e, jidalashasizlar, shularning tarafini olasizlar. Undaqda e, Allohga qiyomat kunisi Allohning yanında ularning barisi kim ularning tarafini ola oladi? Allah ularni azoblagan chaqda deydi. Yoki ammay yakunu alayhim vakila. Kim ularga homiy bo'la oladi? Yani ularning ishini o'z ustiga edib, ularni qo'g'dab, kim ularga homiy bo'la oladi? Yani bu dünya hayotida biz uni qilib oldik, buni qilib oldik deb xoinlarning tarafini edib, unda qilganlar bilan qiyomat kuni Allohning dargohida sizlar unda qilolmaysizlar. Hech kimga homiy bo'la olmaysizlar. Demakchi, sizlar shundoq kishilarsizlarki, hayoti dunyoda ularning ya'ni o'g'ri va xoinlarning tarafini oldinglar. Qiyomat kuni kim Allohga qarshi ularning tarafini oladi? Ya'ni Allohning azobini kim ulardan dafiy qiladi? Yoki kim ularga homiy bo'ladi? ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. Oldingi oyatdagi shu o'g'irlik, xiyonat qilish qatorliq ahvollar qarta shuning qarta bir umumiy qoida so'zlangan ekan hozir man o'qiydigan oyatda. Ya'ni kimiki bir yomon ishni qilsa yoki o'ziga bir zulm qilib qo'yib, ondan Allohdan mag'firat talab qilsa, u Allohning mag'firat qiluvchi nihoyatda mehribon zot ekanligini ko'radi. Yani su'an degan zanban yasu'u bihi g'ayrahu. Boshqalarga tuhmat chaplaydigan bir gunohni qilib qo'ygan bo'lsa, masalan, Tu'mani degan munofiqningki Yahudiyga tuhmat chaplaganga o'xshashdi. Yoki o'ziga zulm qilsa, ya'ni boshqalarga tuhmat chaplamay, faqat o'ziga qisqaraydigan, o'zi bilan ko'payib qoladigan, boshqalarga ta'siri o'tmaydigan mushta bir gunoh masiyat qilib qolgan bo'lsa demakchi. Ashta qanday bir jinoyat o'tkazgan bo'lsa, bir inson ondan Allohdan mag'firat talab qilsa, ya'ni shu gunohiga tövbe qilgan bo'lsa, Alloh taoloninki u kishini mag'firat qiluvchi va unga rahm qiluvchi ekanligini topadi. Xo'sh, va man yaksib isman fa innama yaksibuhu ala nafsihi. Kimki bir kichik gunoh yoki bir cho'ng gunoh qilib qo'yib, uni bu gunoh odamga chaplasa, u shu bo'xtonni va o'pochiq bir gunohni o'ziga yuklab olgan bo'ladi. İsmen degan zanban kimiki bir gunohni o'tkazsa, haqiqatan uni o'ziga o'tkazgan bo'ladi. Chunki uning vaboli osh kishining o'ziga bo'ladi. Uning g'ayriga zarar yetkazolmaydi. Va kanallohu aliman hakima. Alloh taolo hammani bilguchi, o'zining qilmishida hikmat bilan ish qiluvchi zotdir. Endi va man yaksib xatiatan kimiki bir xatolikni o'tkazsa, xatiatandan maqsad bu yerda kichik gunoh ekan. Bir kichik gunoh o'tkazgan bo'lsa, yoki isman ya'ni bir cho'ng gunoh o'tkazib qo'ygan bo'lsa, ondan shu gunohni mayli kichik bo'lsin, cho'ng bo'lsin bir gunohni o'tkazib qo'yib, uni bir gunoh odamga osh qildi deb tuhmat qilgan bo'lsa, oshni otib qo'ygan bo'lsa, u ochiq bir gunohni o'ziga yuklab olgan bo'ladi. Ihtimala degan tahammala. Buhtoni degan boshqa odamga tuhmat qilganligi bilan bir buhtonni va ochiq bir gunohni o'ziga yuklab olgan bo'ladi. Bayyinin bikasbihi. خوش أمد ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. Eğer Allah'ın sana fazla merhamet bulmagan olsaydı ya Muhammed Aleyhisselam, Allah'ın fazli ve Allah'ın rahmeti bo'lmagan bo'lsa, seni shu yomonliklardan saqlab qolish bilan va rahmatuhu degan ya'ni bil usmati shu seni qo'g'dab qilish bilan rahmat qilgan rahmati bo'lmagan bo'lsa, lahammat albatta maqsad qilgan ya'ni yushirgan edi bir toifa ularning ichidan shu Tu'maninki qavmidan bo'lgan
bir toifa yushirgan edi, ya'ni shu planlagan edi seni ozdirishni. Anil qadoi bil haqq, yani haq bilan hukm qilishdan seni ozdirmoqchi bo'lgan edi. Bitalbisihim alayka. Yani sana haq bilan botil oralashtiritish orqali seni ozdirmoqchi bo'lgan edi. Yani başta o'qib o'tdik. Yani shu Rasululloh buningga bu tuhmatni bu to'madan yo'q qilgan bo'lsa, buni oqlab qo'ygan bo'lsalar deb shaytonlarcha shunda ozdurgan bo'lgan ekan. Yani Alloh taolo rahmat qilib seni shu boshqalarni ozdirishdan saqlab qoldi deydi. Ve ma yudilluna illa enfusahum. Ular ozdurmaydi, fakat özünü ozdurdu. Zarar yetkazolmaydilar sana hech qanday. Min bir ziyade. Sana hech qanday bir zarar, ziyon, zahmat yetkazolmaydi. Çünkü ularning ozdurganligining vabali o'zlariga qaytib keladi. Ve enzelallahu aleykel kitabe vel hikme. Nazil qildi Alloh taolo sana kitobni, ya'ni Qur'onni va hikmatni. Ya'ni ichida ahkomlar bor bo'lgan işte hikmatni nazil qildi. Ve sana sen bilmeydiğin dersini öğretti. Sen bilmeydiğin dersini bilerse ehkamla ve gayb işler. Muşla ehval muşla derslerini sana öğretti. Ve kana fadlullahi aleyke azima. Allah'ın sana boğun fazl merhameti nayet çoğdur. Ee, Fadlu bir yerdeki Allah'ın fazli nime o dese Allah Teala'nın sana aşı sen bilmeydiğin dersini öğretkendi ki ve onun başka işler din ibaret muş Allah Teala'nın fazl merhameti sana bo'lgan fazl marhamati nihoyatda cho'ngdir dedi. Bugungi bu bir qur ahkam oyatlar ekan. Ma'nomizga bu sura Nisoda shu ahkam oyatlari ko'proq chiqqan. Alloh taolo hammaning munfatga ato qilsin. Va oxiru da'wana alhamdulillahi robbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik astagfiruka va atubu ilayk.